Assalomu alaykum aziz san'at shinavandalari va muxlislarimiz. Uzoq kutilgan voqea, ya'ni beqiyos lazgimiz UNESCO ro'yxatiga kiritilgani munosabati bilan barcha Xorazm ahlini bu tarixiy voqea bilan tabriklaymiz. Biz ham lazgini ta'rif qilib yangi qo'shiq ijro qildik va shu yangi qo'shiqimizga challenge e'lon qilmoqchimiz, ya'ni lazgi challenge'ini boshlaymiz. Bu challenge'imizga be'tibor qaramaysiz degan umiddamiz, hammamiz lazgi challenge'iga o'z hissamizni qo'shamiz. Videolaringizni 399 89 59 nomerlarga yuborishlaringiz mumkin. Marhamat, lazgi challenge yangi qo'shiq. Bugunda ming ming qo'shiqlar yaraladi ulandi, resmida gul misol ochiladi suladi. Ammo lazgi so'nmaydi, asir asirilmaydi. Ammo lazgi so'nmaydi, asir asirilmaydi. Lazgini kim ichsa kuni kimi doladi. Lazgini kim ichsa kuni kimi doladi. Ölmez nava bu lazgi, ahira va bu lazgi. Tamırında akadı, coşkun derya bu lazgi. Ölmez nava bu lazgi, ahira va bu lazgi. Tamırında akadı, coşkun derya bu lazgi. Lazgi challenge'ı açıyoruz.